Mana ikkinchi joyimiz. Xudo xohlasa. Mana baliqlar ochuvchi. Ilonbosh. Mana. Ketdi, xudo xohlasa. O soldi. Mana Ketdi mana bunisi. Mana ilon baliq. Ketdi hammasi. Ketdi. U aka ham haydadi. Ha, boshiga ham ketdi. Bular yayradi. Qo'rqiladi. Apshi. Yayradi. Yangi joyda emas. Mana Tor joydan keng joyga keldi bular. Eni где-то 2,5 metr, Ha, bor kelaversa, ha, uzoq. uzunligi 200 metr. Bag'i menga qarang. Ketdi ko'rikchag'ini. Salqin joylar, Ketdik, ha. Adali. Daraxtlar orasi. Salqinda. Yozgi kuniga ham zo'r, xudo xohlasa, suv ko'taryapmiz. Mana bular bilan vahshiy salqin bo'lib ketadi. Tozaladik. Qamishlar bor. Qarmoq tashlab. Xudo xohlasa, amur ham qo'shamiz kattarog'idan. Semizkani chaqib, kola bilan kola. Suv tashlab qo'yganmiz mana. Ketdi, bo'lmasa. Amir bilan men Qani orasida. Keyin Amir bilan salom tashlaymiz deyapmiz-ku. Keyingi yilga misol kuzda yig'ishtirib olsang, keyingi yilda ham baliq bor-da. Amir bilan sazan yeb qo'ymaydi buni. Ha? Bittasi tashlaymiz, shunga har tashlaymiz. Bo'lmasa Mana bu yerdan tashlama qildik, xudo xohlasa. Bilib boraman. Suvni ko'taryapmiz. Mana zibirimiz. Juda ham chiroyli joy, salqingina. Yozgi kunida suv isib ketmasligi uchun yaxshi, xudo xohlasa. Ha, shunaqa joy yo'qmi? Bu ana yerda ham bor. O'zi mana ariqdagi suvlar ham ilidi, xudo xohlasa. Baliqda o'lish nimalar kuzatilmaydi, yaxshi bo'ladi. Narisi ham bor-ku, oldinroq yana. Qamishlar serob. Xudo xohlasa, ilon boshlab parlansa ko'payadi bu yerda. Quruqlar o'rmasi, ana Adali. Mana bu qamishlarga amur tashlaymiz. Qamish yeydi. Mana ikkinchi shaldirma. Mana quroqlar. Xudo xohlasa, qamishlar zo'r.